Ben qara, sen Olovuddinmisan? Kichik gilamchani ushlab olibsan. Katta gilamni ushlab oladi. Hozir bir nima to'xtab tur. Hozir sog' qolsin. Assalomu alaykum, aka, yaxshimisiz? Kimga gapiryapsiz? Qo'lda qismi aka, assalomu alaykum. Men qo'lim turibdi gilam. Tushunmadim. Men gapiryapsizmi? Aka, men sizga gapirganim yo'q. Hozir qo'limda menda turibdi gilam. Hozir biz atel gapirib o'tib ketyapsiz. Jon aka, sizga gap. Motolar ham jinni bas aka. Jon aka, sizga emas. Aka, qo'limni qismi, Jon aka, sizga emas. Men telefonda gaplashyapman. Mana gilam meni qo'limda turibdi. Men ko'ryapsizmi? Nima? Meni qo'limda turibdi, siz menga gapirib o'tib ketyapsiz. Aka, men o'rtog'im bilan gaplashyapman. Kichkina anaqa gilam olgan aka, o'shani gaplashyapman-da aka. Men gilamni tayyorlab bularga beryaptim hozir. Siz menga menga o'zingizcha prikol qilib o'tib ketyapsiz. Aka, men Olovuddin tushundingizmi aka? Aka, sizga gapirganim yo'qmi aka? Men gilam beryapman bularga. Xo'p, gilam bersiz menga nima aka? Men sizga gapirganim yo'q deyapman. Bu aka oddiy gilam emas. Bunaqa qilib uchar menga prikol qilyapsiz. Qanaqa gilam aka? Uchar gilam emas aka. Bu prostoy gilam, bu uchida gilam aka. Bunaqa odamlarning rasmini chiqarib beramiz. Opamizni chiroyli rasmlarini gilamga tushirib, men bularga savdo qilyapman. Yo'q, gap yo'q aka. Bunaqa yerga solib qo'yadigan unaqa prostoy gilam bor. Aka, gap yo'q, sog' bo'ling aka. Rahmat, aytagan sizga gapirmadim aka, Olovuddin. Kimda tayyor bo'ladi bu gilam aka? Butun O'zbekiston bo'ylab dastavkalar bor, yetkazib beramiz. Nomeringizni ayting aka. Telegramdan rasm tashlab bersangiz, shunaqa gilam qilib beramiz. Yozing nomerini. 99lik. 99lik 033 033 79 79 57 57. Telegramdan rasm tashlab oling, sizga ham shunaqa gilam qilib beramiz. Aka, sog' aka. Prikol qilmayman. Jon aka, sizga basidorman. Sog' bo'ling aka. Hey, beni qara bu tap qarashim, kent ko'chadagi shara bara bari.